Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Tashkent City bog'iga kirish bugundan bepul bo'ldi. Bu haqida bog' ma'muriyati xabar berdi. Avtotransport vositalari kirishi bundan mustasno, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, 2020-yilning 17-dekabrdan boshlab Tashkent City bog'iga bayram arafasi va yangi yil kunlarida kirish pullik etib belgilangan edi. Yanvar oyida 31 martgacha Tashkent City bog'iga pullik kirish tartibi saqlanib qolishi ma'lum qilingan edi. Endi bugundan Tashkent City'ga bepul kirishingiz mumkin.